Bundan tashqari, bu atroflari profilli, ya'ni temirli bo'lgan tapchanimiz ham mavjud. Pollari шпунтовый bo'ladi, ya'ni bir biriga keladigan komalik taxta, uchlik bo'ladi. Buni qalinligi juda ham qalin. Стенка si profil o'ngga 6 ga 4dan yig'iladi. O'ngga o'ng profilu 6 ga 4lik, atroflari 0,8 faneralik bo'ladi. Fanera juda ham qattiq bo'ladi, sinib ketmaydi. Agar nima bo'lsa, garantiyalarini qilib beramiz, hammasi bor. Стенка si ikkilik стенка ligi bo'ladi, profillari juda ham qalin bo'ladi, hattoki mana bu gullarigacha e'tibor beriladi. Bular 1,5 стенка lik bo'ladi, juda ham qalin materialdan ishlanadi. Atroflari shunaqangi nikel fason qilinadi, high-tech fason, sifati juda ham a'lo darajada. Лага lari beshlik лага lardan bo'ladi, 1,20ga o'ngga o'ng profil balandligi. Narxlarini bilmoqchi bo'lsangizlar, telefon nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib, narxlar haqida ma'lumot olishlaringiz mumkin. Barchaga rahmat.